Hozir men olib chiqaman. Ko'zimga ko'rinyaptimi bu? Va alaykum assalom. Yana tepishimni sog'inib keldingmi? Yana uchirib tepaymi? Churmak, peshonamga keldingmi endi? Nima xohlasan mendan? Darding ko'pga o'xshaydi sani ham, a? Unaqangi bitta choy qo'yi, choy ustida gaplashaylik ikkalamiz. Borki endi buni dardlashaylikchi. O'tirib tur dedim-ku sanga zalda, yuragim yoravermasdan mana. Patnisni olib arqamdan kel. Shu yerda yonimda minjig'imda yurganingni bilaman. Kelyapsanmi? Sen yorug'da ham ko'rinasanmi? Yo sanda faqat zimistonda o'tiramizmi? Ha mayli, yorug'da yo'qolib qolasan shekilli-da, yurishingga qaraganda hamisha qorong'u uylardasan. San ham dam aqa o'tasan ekan, dam aqa o'tasan ekan, dam oldimga o'tasan ekan. Bitta joyda turasanmi o'zi? Ey xudoyim ey. San dardingni ichdaman deb o'zim dardlarim esimdan chiqib qoldi. Ketasanmi o'zi? Ey bu safar tepmadim ey. Armon bo'lmasmikin ey ichimda. Ey mayli, o'zi shunday ham dard bilan kelibdi. Ey, ey, qayerga ketding? Birdan olib ketding uydagilarga. Faqat keyingi safar kelay turganda eshikdan kelgin, teshikdan kelmagin mani yuragimni yorib. Sani ham anchagina tarbiyalab qo'yibman-a. Endi haqiqiy isming Chaman Chamanoy. O'r, uydagilarga olib ket.